Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chiroyli yuzli, shirin so'zli, oila a'zolari mehriboni bo'lgan Gulixon opajonim bilan bog'landikmi? Albatta. Sog'i salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Zada qilib qo'ymadimmi sizni? Rahmat, yaxshi. Rahmat, har doim shunday yaxshi bo'ling-da. Bugun siz uchun eng yaqin insonlaringiz tomonidan yurakdan chiqqan dil so'zlari, samimiy tilaklar va shukrona kun tabriklari kelib tushgan ekan. Endi taxmin qilib ko'ra olasizmi, kimdan deb o'ylaysiz, opajonim? Menimcha, mana shu sizlardan kelgan nomerga qaraganda o'zi bittagina eng yaqin dugonam bor, Durdona degan. Menimcha shu qiz deb o'ylayman. O'sha deb o'ylaysizmi o'zingiz yoki yana bor boshqa taxminlaringiz bormi? Boshqa taxminim yo'q, chunki eng yaqin dugonam shu insondan kutishim mumkin bunaqa syurpriz. Albatta, opajonim, albatta, mashalloh, juda ham to'g'ri topdingiz. Sizni juda ham yaxshi ko'rib, hurmat qilguvchi, mehribon, eng yaqin dugonajoningiz tomonidan kelib tushgan ekan. Agar vaqtingiz olmayotgan bo'lsam, ularni shukrona kun tabriklarini o'qib berishsam maylimi? Mayli, mayli. Rahmat. Assalomu alaykum. Mening mehribonim bo'lgan eng yaqin dugonajonim. Bugun sen tug'ilgan kun. Lekin bu kun faqat sana emas, bu men uchun hayotimga nur, taskin va chin do'st kirib kelgan kun. Sen borliging uchun Allohga har kuni shukr qilaman. Lekin buni senga kam aytganman. Bugun aytaman. Sen meni hech kim tushunmagan paytda tushungansan. Men kulganimda ortida og'riqni ham, sukutni ham, kulganimda ham qalbimdagi qichqirganni ham sezgan yagona insonsan. Hammadan yashirgan ko'z yoshlarimni sen oldingda yashira olmaganman. Chunki sen dugona emas, sen jonimning bir bo'lagisan. Bilmaysan, ba'zan faqat sen borliging bilangina kuch topganman. Hammasi yaxshi bo'ladi degan bitta gaping bilan qayta oyoqqa turganman. Hech kim aytmagan gaplarni senga ayta olganman. Hech kimga ishonmagan so'zlarim senga omonat. Sen mening hayotimda Alloh yuborgan eng go'zal sovg'alardan birisan. Har doim hammaga kuchli ko'rinsang-da, qalbingda qanchalik nozikligini men bilaman. Shu nozik qalbing sen qachon og'rimasan, dugonam. Alloh seni doimo kuldirsin, orzularingni ortiqchasi bilan bersin. Yuragingdagi barcha duolaring ijobat bo'lsin. Senga hech qachon xiyonat, yolg'izlik, ko'ngil og'rig'i yaqinlashmasin. Agar bir kun yig'lasang ham faqat baxtdan yig'la. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, jonim dugonajonim. Men seni shunchaki yaxshi ko'rmayman. Men seni yuragim bilan yaxshi ko'raman. Har doim yoningdaman. Buni unutma. Boringga shukr. Rahmat. Men ham o'rtog'im juda yaxshi ko'raman. Rahmat, sizga ham joningiz sog' bo'lsin. To'g'risi kutmagandim. Arziysiz. Ular uchun so'zlaringiz bormi? Bor, bor. Men ham uni juda ham yaxshi ko'raman. Eng yaqin dugonam, qadrdonim. Mana shuncha yil birga dugona bo'lib yurdik. Hurmati cheksiz bu insonni. Menga ko'p yordamlari tekkan, shirin so'z, haligi qattiq gaplarimni ko'ngliga olmaydigan eng yaqin insonim shu Durdona. Uni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Doim yonimda bo'lishini xohlayman shu inson. Rahmat, aytganingiz kelsin. Tilaklar ichida izlab topganim. Sizga ham kattakon rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Rahmat. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini senga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sendek insonlarni ko'proq yaratsin. Orzu qilgin armon bo'lmasin, niyat qilgin yomon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilagin asta. Alloh yo'llaringga omad bog'lasin. Dildagi mehring bo'lmasin ado. Aziz boshingni asrasin Alloh. Qalbing doimo quvonchga to'lsin. Yana bor shukrona ayyoming muborak bo'lsin deya. Mehribon dugonajoningiz tomonidan kelib tushgan ekan. Rahmat. Kattakon sizlarga ham joninglar sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Doimo shunaqa shirali ovozlarga ega bo'lib yuringlar sizlar ham. Rahmat, opajonim, aytganingiz kelsin. Mayli, mehr oqibatinglar ko'z tegmasin, sog' salomat bo'lasiz, shukrona ayyomingiz yaxshi o'tkazib bo'ling. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, Mayli, rahmat. Rahmat, xo'p. Go'zal dugonalarmiz, asal dugonalarmiz, bir-birimiz ko'rmasak kasal dugonalarimiz. Go'zal dugonalarimiz, asal dugonalarimiz, bir-birimiz ko'rmasak kasal dugonalarimiz. La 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 lay la lay, la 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 lay la lay, la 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 lay la lay lay, la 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 lay la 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 lay lay, la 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 lay la lay. Alo, alo, dugoshjon, nima qilyapsan o'zi? U bu joyga boraylik, zerikdi odam rosa. Yorujonimdan biroz hasratu dardlarim bor, yana boshqa orzumos, senga zo'r gaplarim bor. Ko'risharmiz bir zumda, suhbatimiz qiziydi, mana shunday dugonalar jon berishga arziydi. Go'zal dugonalarimiz, asal dugonalarimiz, bir birimiz ko'rmasak kasal dugonalarimiz. Go'zal dugonalarimiz, asal dugonalarimiz, bir birimiz ko'rmasak kasal dugonalarimiz. La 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 lay la lay, la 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 lay la lay, la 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 lay la lay lay, la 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 lay la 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 lay lay, la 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 lay la lay. Moda bilan yashaymiz, yo'q buni bilmaganlar, kuyib kuyib yonsin ey bizni ko'rolmaganlar. Borar manzilimiz ko'p, hamma yaxshi joylardir, yana o'sha g'iybatchi ortimizdan poylardir. Ko'risharmiz bir zumda, suhbatimiz qiziydi, mana shunday dugonalar jon berishga arziydi. Go'zal dugona.